Ba'zan yarim tunda uyg'onib ketaman. Yo'q, turmushimdan nolimayman, hammasi bir maromda. Chatog'i shundaki, bir maromda. Nolayotganim yo'q. Hamma narsa yetarli joyida. Lekin hayotimga nimadir yetishmaydi. Nimadir yirikroq tashvish deysizmi? To'polon deysizmi yoki bir mo'jizami? Qilayotgan ishlarimdan ko'nglim to'lmaydi. Hammasi ko'zimga mayda, arzimasdek tuyuladi. Ishga borib kutasan o'sha narsani. Uyga kelib kutasan behuda. Goho boshing devorga urging keladi. Shoyat biror yangilik ro'y bersa.